doimo g'olib edilar. Qari kampirning hayoti birmuncha og'ir kechar edi. Chunki uning na yaqinlari, na bolalari, hech kimi yo'q edi. Buning ustiga ko'zi ham ojiz edi. Bundan xabar topgan Hazrat Umar roziyallohu anhu zudlik bilan uning yoniga kelib, "Ey onajon, men sizning holingizdan har kuni xabar olib turaman. Uyingizni supurib, sidirib qo'yaman. O'zingizga qarayman, taomingizni pishirib beraman. Siz endi hech bezovta bo'lmaysiz, mashaqqat ham chekmaysiz," dedilar. "Faqat bir iltimosim bor. Meni hech kimga aytmaysiz. Sizga ko'rsatadigan xizmatimni ham biron kimsaga bildirmaysiz. Xo'pmi?" Kampir xursandlik bilan rozi bo'ldi. Ona boladek hayot kechira boshlashdi. Kunlar o'tdi. Hazrat Umar roziyallohu anhu oliy himmat ishlarini davom ettiraverdilar. Kunlarning birida hayratdan yoqa ushlab qoldilar. Uy supurilgan, atrofchindek top-toza. Kampirning oldiga taom ham qo'yilgan. Hazrat Umar roziyallohu anhu taajjublanib, "Ey onajon, men sizga hech kimga aytmang. Men o'zim sizga qarab turaman degan edim-ku," dedilar. "Men hech kimga hech narsa aytganim yo'q," deb javob qildi kampir. Hazrat Umar roziyallohu anhu savobli ishni mendan oldin qilayotgan inson kim ekan deb turganlarida ne ko'z bilan ko'rsinlarki, ichkaridan Amir al-Mu'minin Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu chiqib kelmoqda edilar. "Sizmisiz ey Amir al-Mu'minin, joni tanim sizga fido bo'lsin," dedilar u boshqa so'z aytishga tillari aylanmay qoldi. O'sha vaqtlarda Hazrat Umar roziyallohu anhu adliya ishlarida mas'ul edilar. U zot qanday ishda bo'lmasin, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan musobaqalashmay, hammasida u kishi g'olib chiqar edilar, deb tan olgan ekanlar. Saodat quchganlar ibrati kitobidan olindi.